Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, shved ishqibozlari. Bugun mana Xudo xolasi ishlarimizni boshladik. Bugun mollarimiz keldi, o'tda udarlari keldi, bor udarlari, vabshe zo'rlari, yoshlari, sami gilamning yoshlari keldi. Bo'g'oz variantlaridan, bo'g'oz suti bor, bo'g'oz ko'chatlar, shvedlar haqida ma'lumotni aytib o'tamiz. Eslatib o'tamiz, bugun sanamiz 5-yanvar bo'ldi, 2023-yil. Videomizni boshladik, shu ikkala sigirimiz haqida bo'ladi video. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa mana bunaqa like'lardan bosib, mana bunaqalardan videolarimizni kuzatib borib obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Aynan bizning mollar Chorva Baraka kanalida chiqadi. Eslatib o'tamiz, ma'lumot o'rnida Chorva Baraka 7 Telegram'da ham kanalimiz bor. Bemalol ulanishinglar mumkin. Akalar, bo'lmasa videoni boshladik. Mana shu molimiz bor, 8 oylik bo'g'ozida 7 oyga beraveramiz. Endi hali 15 kun, 1 oy tuda suda. 7 oy hisoblayverasizlar. Chisha ekkurek. Ko'chat narsa. Nihoyatda tiniq narsa mana. Molni ko'rishinglar mumkin. Nihoyatda arqalari ham, korobka hamma yo'g'i joyida. Molni tutinglari ham zo'r, yuvoshliklari ham zo'r. Hamma yo'g'i joyida mana molimizni. Shved molimiz, ko'chat. Xo'sh. Sizcha haydaylik. Mana mana shu molimiz bor. Birinchisiga bo'g'oz, bo'ybaslari zo'r, o'rtacha bitta xo'jalikka mol qiladigan. Xudo xohlasa endi buni tuqqanlarini 10 million tepasida sotadi. Biz pulini arzon arzon aytamiz. Ulgurib qolinglar, birinchilardan bo'lib ulgurishinglarni tilab qolamiz. Ko'pchilik bu aka telefon qilsa sotildi deydi. Endi iloji yo'q, chunki bizning mollar сразу sotilyapti. Telefon qilishinglar, chunki eng zo'rlari, sifatlilari Xudo xohlasa sizlarga topib, qayerlardandir topib olib kelyapmiz. Akalar, mana shu molni to'g'risi 9 million baho aytgim keldi-yu, yo'q, qimmat bo'lib qolmasin. Dastavkasi, yo'lkirasi, pattasi, dallolı, arqamigacha besplatni 8 million 800 ming so'm kami bor. Yo'lkirab, dastavkalari vodiy bo'ylab besplatni uyingizda his qilib bemalol savdo qilaverasiz. Mana shvedni zo'ri, ko'chati mana. Olaman degan akalarga zo'r varianti, noldan mol qilaman degan akalarga vabshe zo'r varianti. Yuvoshligini, yeb ichishini, sog'lig'ini uyingizga borganda ham ko'raverasiz. Bemalol molimizni mana narxi 8 million 800 ming so'm vodiy bo'ylab besplatni yo'lkiralari. Bemalol olishinglar mumkin akalar, mana 8 million 800 ming so'm chi ekkurek, chini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu birinchi sigirimiz bo'ldi, mana arqalari zo'r, bellari enlik, hamma yo'g'i joyida. Navbatdagi sigirimiz akalar mana manosi bor. Bu mollar to'g'risini aytaman, noyob mollar. Bular asli rossiyskiy parodalargami, Toshkent parodaga chaqishganmi, suti textamaydigan mollar. Tuqquncha sut beradigan mol deb berdi egasi. Molimizni tishi 6 kurek. Shoqi uzunu, lekin tishini ham ko'rsatib o'tamiz. Hozir suti bor ekan. Necha litrligini bilmaymizu, lekin egasi 8 oyda edi, buni ham 7 oyga olaverasizlar. Jicha ertaroq tursa xursand bo'lib qolaverasizlar. Lekin molni sifatiga vabshe mana o'zinglar baho beringlar. Mol nihoyatda zo'r. Bo'ybaslari ham hamma yo'g'i joyida. Bitta xo'jalikka zo'r mol bo'ladigan. Buni ham pulini akalar 8 million 800 ming kami bor deyapmiz. Bu mollar tuqqanlarini 13 million 12 milliondan sotilganini o'zimiz ham sotdik. YouTube'da ham ko'rishinglar mumkin. 8 million 800 ming so'm kami bor. Eng sami gilamni birinchi sinf, ikkinchi sinf bola ham ushlasa bemalol sovurarkan, nihoyatda yuvosh ekanligi. Ko'p onalarimiz, opalarimiz tepmaydimi, usmaydimi deydi. Tutinglar ham mana vabshe zo'r. Endi sutini qancha berishini bilmaymizu. Endi 7 oy, 8 oylikda sut bergan mol baribir yaxshi mol bo'ladi mana. Molni sifatiga ham bitta nazar solib qo'yasizlar. 88dan kami bor. 9dan aytgimiz keldi-yu, yo'q. Hech orzuroq aytdim, lekin bolasiga javob bo'g'oziga bola to'g'risi to'ngiydi tiya. Mana mol nihoyatda yuvosh, hamma yo'g'i joyida. Umay bu molni tug'dirib qo'ysanglar, Xudo xohlasa ena bola zo'r sigir bo'ladi. Mana bolasi mashinada turibdi, mana katta. 7 oyga olaverasizlar buni ham.
Doktorda o borgandan keyin ham bemalol tekshirib olaverasizlar. Ashu moling 6 oy ekan, 5 oy ekansa qaytarib beraverasizlar. Ashu mashinadan qaytarib olaverasizlar. Bemalol javob. O'zi egasi 8 oyga borib qoldi. 7 oyga sotib beraylik. Kam oyini kamroq qaytaraylik. Sababi ko'pchilik hali oyiga ana qiladi. Buni sog'ilish jarayonini ham videoni oxirida olamiz. Sog'ilayotgan joyini ham video qilib qo'yamiz. Xudo xolasa tishlarini ham ko'rsatamiz. Tishi 6 kurak. Molda sifati, bo'ylari hamma yo'q joyida. Bitta xo'jalikka nihoyatda zo'r mol mana orqadan izog'dan ham olib beraman mana taylarini. Hamma yo'q joyida. Eng qizig'i qishda tulagan mol kam bo'ladi. Mana shu molimiz akalar qishda yem yeb tulabdi. Kamdan kam mollar tulaydi qishda. Sababi qishda hamma mollar tulamaydi, o'zini juni bilan qoladi. Bu endi mol tulabdi. To'g'risi kamdan kam bo'ladigan holat. Molni lekin bemalol olib mol qilaman, sigir qilaman, uzoq yetalayman degan akalarga vabshe zo'r variant. Ertaga novvoz sug'ib yoniga tushib qolsa, xudo xolasa mol 100% bekarga qolib ketadi. Bo'g'oz olgan odamlar yutadi. Sababi bo'g'ozda ichidagi endi peshanasi avvalambor novvoz sug'ib bersa, xudo berdi bo'ladi. Yuvoshligi hamma yo'q joyida, molni sifatlariga mana e'tibor beringlar. Nihoyatda bunaqa sifatli mollarni aynan biz sizlarga yetkazib beramiz. Bularni bozorda ham olaveradi, to'g'ri gap, lekin biz endi YouTube'da sotib o'rganganimiz uchun juda ko'pchilik klientlarimiz aka mol chiqarmayapsiz, mol chiqarmayapsiz. Biz mol chiqaramiz, zo'ri bo'lsa chiqaramiz. Endi har xil molni olib kelib chiqarmaymiz, to'g'risida. Endi mollar bo'ladi, arzoni ham bo'ladi. Bundan keyin yana bitta arzon molimiz bor, uni ham xudo xolasa video qilib ko'rsatamiz. Puli arzonidan, lekin bular ko'chatlar mana mollarni sifatlari to'g'risi uda. Tishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana akalar, mana shvetimizni mana 2 kurak. Mana keyingisi. Manosini ko'rsatamiz. Mana bunisi tishi mana 6 dona mana. Hali 8-inchisi chiqqan yo'q. Mana 6 dona tishi. Mana akalar, bunisi 6 kurak, bunisi 2 kurak. Sanamizni noto'g'ri aytibmiz, to'g'risi yanvar deyapman. 5-fevral bugun 2023-yil. Ko'pchilik yanvar boshida yanvar deyapman, to'g'risi uzr. Endi hali hayajonlanib tezroq video qilaylik mollarni. Keyin mollar dam oladi deb turib 5-yanvar deyapman. 5-fevral 2023-yilda olinyapti mashinalar. Aynan bugun hafta kuniga yakshanba dam olish kuni. Mana akalar. Sog'ilish jarayonini yuvoshligini ham ko'rsatib beramiz hozir. Akalar, mana molni sog'ish jarayoni mana. Mol nihoyatda yuvosh mol qilaman degan. Endi buni suti borligi uchun ko'rsatyapmiz mana. Ayoqlari baylanib, unaqa narsa yo'q. Shu unaqa narsalari yo'q. Adresimiz Andijon viloyati Marhamat tumanida, shu mollarimiz nomerimiz 90-205-21-28 nomerga bemalol telefon qilaverasizlar. 24 soat yonuq nomerimiz.